Xo'p, assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Yana bitta buyurtma olgandik. Katta bo'lmagan ishimiz, santexnika ishimiz. Demak, sentralni quvurdan ichimli suvini xonadonga olib kirish. Bizdan oldin ozgina ishlar olib borilgan ekan. Demak, hozir qilgan ishlarimiz haqida ozgina tahlil qilamiz. Umuman bu haqida tushunchasi bo'lmagan insonlarga video qo'llanma bo'ladi. Xo'p, demak, mana asosiy quvurimiz, ichimlik suvi o'tadigan quvurimiz, toza suv o'tadi. Polipropilen truba, diametri 160 santimetr. Manaqa maxsus muftalar sotiladi, xamutlar, xamut. Xamutimizga demak, amerikanka orqali ulayamiz. Kichkina mana Ha, polipropilen demak, trubamiz. Do'stlar, mana xamutimizga ulanish tartibi quyidagicha bo'ladi. Xamutimiz 32 tashqi rezba amerikanga mo'ljallangan. Tashqi rezba, xamutda ichki rezba, tashqi rezba amerikanka bo'ladi. Uni qotirganimizdan so'ng 32 amerikanka, demak 32'dan 25 diametrdagi turbamizga o'tish bo'ladi va mana bu kranimiz ham 25'li avariyali kran hisoblanadi. Demak, tizim mana shu holatda ulanadi. To'liq xonadonga kirib ketyapti mana. Ko'mishdan oldin ko'rib turganlaringizdek qum bilan to'ldiriladi atrofi. Qum to'kilishining sababi atrofida qum bilan to'lib tursa, tagi usti erta tuproq to'kilgandan so'ng ustida og'irroq bir yuk bosim kelganda qum og'irlikda har tarafga tarqatib yuboradi. Agar birdaniga tuproq talab etilsa, tuproq cho'kkan sari to'g'ridan to'g'ri og'irlik mana shu o'tkazgan turbalarimizga ta'sir qiladi va natijada qandaydir deformatsiya bo'lishi mumkin, suv oqish holatlari kuzatilishi mumkin. Shu sabab qum qo'yiladi. Demak, xamutimiz birinchi qilinadigan ishimiz asosiy quvurdan suv olish uchun xamutni birinchi yaxshilab qotirib olish kerak, joyiga mo'ljallab. Keyin sverlo bilan drillga sverloni qo'yib turib, sverlo bilan teshib olinadi. E'tibor berish kerak, mana shu joyda zavodskoy rezin bo'ladi. O'sha rezinni yirtavermaslik kerak. Shu narsaga e'tibor berish kerak. O'sha rezin hisobiga xamut qisadi va suv atrofiga chiqmaydi. Mana atroflarda hech qanday hech narsa bo'lmaydi xamutda. Faqat mana shu aylana atrofida sanglik bo'ladi. O'sha sanglik ichidan ham qaraganda ozroq ko'rinib turadi. Sverlo bilan teshgan vaqti o'sha yirtavermaslik kerak. Demak. Xo'p. Mana shunday ko'rinishda asosiy quvurga ulanib olish. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu ko'rinishda cho'chkimiz o'rin oldi. Cho'chkimiz mana xonadonlar uchun mo'ljallangan cho'chik, davlat tashkilotlari yoki ishlab chiqarish korxonalari uchun kattaroq o'lchamdagi cho'chik bo'ladi. Bu mana shu cho'chkimiz, mana ko'rib turibsiz modelini, nomini Ekonom Ukraina davlatida ishlab chiqarilgan, aynan xonadonlar uchun mo'ljallangan. Demak, mana shu ko'rinishda, mana shu tartibda joylashtirdik. Hozir cho'chkimiz plombalamagan, keyin ro'yxatdan o'tgandan so'ng mana bu plomba ikkita amerikankasidan tortib plomba qilib qo'yiladi. Shu bilan cho'chkimiz yechilmaydi. Demak, cho'chkimiz oldidan va orqasidan bitta kran qo'yildi. Mana shu ko'rinishda. Mana shu ko'rinishda. Demak, birinchi kranimizni vazifasi bu ham avariyali kran hisoblanadi. Shu cho'chkimizni davlat standartiga olib borgan vaqtimiz har 3 yilda davlat standartidan o'tkazib turish kerak bo'ladi. O'sha holatda shu cho'chki yechib olinadi. Mana adaptorni oldidagi o'zini maxsus amerikankasidan yechib olinadi va suv kelib qolgan taqdirda bu kranimiz, avariyali kranimiz ishga tushadi va yopib qo'yiladi. O'sha holatda suv toshmaydi. Qolgan holatda kranimiz doim ochiq turishi kerak. Asosiy kranimiz mana shu cho'chkdan keyin kranimiz foydalanish uchun qo'yilgan. Do'stlar, mana shu ko'rinishda cho'chkimiz o'rin oldi. Shu bilan videomiz yakunlanadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling. Oh, hayır.